Sohada siz bittasiz. Sizga teng keladigani yo'q. Ilmda, hunarda, muomalada, axloqda. Siz shunday bir axloqingiz go'zal bo'lsinki, sizning yoningizga keladigan bitta odam bo'lmasin, bitta bo'ling. Hunaringizda shunaqa bo'lingki, sizga birov yetishni orzu ham qilmasin, yetolmaymiz unga desin. Tog' bo'ling. Alloh taolo tog'ni yaxshi ko'radi deganda shuni tushuning. Peshqadam bo'ling. Eng ilg'or odam bo'ling, eng zo'r odam bo'ling. Sohada siz bittasiz. Sizga teng keladigani yo'q. Ilmda, hunarda, muomalada, axloqda. Siz shunday bir axloqingiz go'zal bo'lsinki, sizning yoningizga keladigan bitta odam bo'lmasin, bitta bo'ling. Hunaringizda shunaqa bo'lingki, sizga birov yetishni orzu ham qilmasin, yetolmaymiz unga desin. Tog' bo'ling. Alloh taolo tog'ni yaxshi ko'radi deganda shuni tushuning. Peshqadam bo'ling. Eng ilg'or odam bo'ling, eng zo'r odam bo'ling.